Yaqin kunlarda eng faol obunachi ayollar uchun Amerikadan maxsus sovg'alar. Farishtalar sajda qilgan yersan, Sirdaryo, yersan, Sirdaryo. Sizga Amerika hayoti va undagi turmush tarzi qiziqmi? Sirdaryolik hamyurtimiz bugungi kunda o'zining turmush tarzi, oilaviy hayoti va farzandlari bilan bog'liq samimiy va qiziqarli lahzalarni Instagram sahifasi orqali muntazam yoritib kelmoqda. Ayniqsa, uning storieslari orqali ayollarimiz uchun kundalik hayotda asqotadigan amaliy maslahatlar, tarbiya va oilaviy munosabatlarga doir foydali tavsiyalar hamda Amerikaning bugungi hayoti real vaqt rejimida namoyish etilmoqda. Shu bilan birga xorijdagi hayot tarzi, madaniy farqlar va kundalik tajribalar haqidagi mazmunli kontent tomoshabinlarda katta qiziqish uyg'otmoqda. Shunchaki obuna bo'ling hamda kuzatib boring. Aytgancha, yaqin kunlarda eng faol obunachi ayollar uchun Amerikadan maxsus sovg'alar yuborilishi kutilmoqda.